Shoykulov jangchilarni ichki bordi, Norqonov bilan o'ynadi. Qanotga to'pni yetkazib berdi. Ilyor Orifov yuqoridan ko'tardi va Brunol. Norqonov raqib darvozasiga to'p kiritayapti. O'yinning 63 daqiqasida Sudyona hisobda oldinga chiqib olmoqda. Chabo gol urish uchun butun o'yin davomida hujumkor futbol namoyish etdi va buning uchun taqdirlanyapti. Ilyor Orifovdan uzatma. Yaxshi joy tanlagan Norqonov.